assalomu alaykum aziz muxlis zarina yo'ldosheva qachon xijobga kirishini aytib berdi aktrisa zarina yo'ldosheva instagram sahifasida qachon hijobga kirishini aytdi zarina yo'ldosheva o'z sahifasida kuzatuvchilar bilan savol javob o'tkazgan shunda unga hijobga kirishni niyat qilgani haqida savol berilgan aktrisa esa turmush qurganidan keyin hijobga kirishini ta'kidlab o'tgan albatta niyat qilganman turmush qurganimdan keyin hijobga kiraman deb yozadi aktrisa avvalroq muqaddas sadullayeva qizi sa'diya hijobga kirishini aytgan edi muqaddas sadullayeva instagram sahifasida obunachilar bilan savol javob o'tkazgan shunda kuzatuvchilardan biri undan qizi sadiya ham ota onasi kabi san'atni tanlashiga qanday munosabatda bo'lishini so'ragan aktrisa sadiya 9 yoshda hijobga kirishni niyat qilganini aytdi muqaddas sadullayevaning qizi 2022 yil kuzda 7 yoshga to'ladi sadiyaxonning niyati 9 yoshda ro'molga kirish inshaalloh deb yozadi aktrisa aktrisa durdona qurbonova hijobga kirgani haqidagi mishmishlarga oydinlik kiritdi durdona qurbonova instagram sahifasida obunachilari bilan savol javob o'tkazdi shunda kuzatuvchilardan biri aktrisaga ki hijobga kirgani haqida savol bergan durdona qurbonova esa hozirda ro'mol o'ramagani lekin shunda niyati borligini ta'kidlab o'tgan Inshaalloh ha deganidan keyin bugun keladi deb de yozadi de, xonanda avvalroq durdona qurbonova instagram sahifasiga hijob kiyimida tushgan videosini joylagan edi